Assalomu alaykum. Skripta yadro kanali a'zolari. Bugungi loyihamiz P network haqida bo'lib o'tadi. Ya'ni P network loyihasining identifikatsiya ma'lumotlari va pasport orqali shaxsingizni tasdiqlash bo'yicha batafsil video rolik bo'ladi. Videoni boshlashdan oldin bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang va bizning Telegram kanalimizga ham obuna bo'lishni unutmanglar. Demak, bugungi videomiz P network va identifikatsiya qilish va kunlik P tokenlarni qanday qilib qazib olish hamda uni mainnet tarmog'iga, ya'ni asosiy blokchainga o'tkazish haqida mafurja gaplashib o'tamiz. Bundan tashqari bizning ajoyib loyihalarimizdan biri UBX network ham tavsiya etgan bo'lar edik. Hozirda eng tez ko'p to'layotgan proyektlardan biri va siz uchun oddiygina multi account qilib daromad olish imkoniyatini eng zo'r usullardan biri hisoblanadi. Katstar va Bondex loyihalarini ham unutmaslikni maslahat bergan bo'lar edik. Eng kuchli loyihalar kanalimizda. Demak, biz bugun videomizni boshlaymiz. P network ilovasida ro'yxatdan o'tib bo'lganingizdan so'ng xuddi shunday menyu chiqadi sizga ham. Bu sizning asosiy hisobingiz hisoblanadi. Hozirda barcha KYC tarmoqlariga ishga tushirilganini rasman e'lon qilganini ma'lumot berib o'tmoqchiman. Ya'ni P jamoasi identifikatsiya ma'lumotlarini qabul qilish uchun ommaviy tarzda tayyorgarlikni boshlab yubordi. Buning uchun bir nechta shartlar amalga oshirilishi kerak. Birinchi navbatda P browser ustiga qilib olishingiz kerak, ya'ni bu Play Marketdan P browser'ga chaqirib olishingiz mumkin to'g'ridan to'g'ri va bundan tashqari fondagi barcha ilovalarni o'chirib tashlashingiz kerak P KYC qilinishi uchun. Bu uchun esa siz nima qilasiz? Mana bu tugmani bosasiz. Bu yerga kirganingizdan so'ng P browserning va P ishlab chiqaruvchi mainnet tarmog'ining barcha xususiyatlari chiqaradi. Bu yerda xotira bo'limiga o'tasiz. Va bu yerda cache'ning barchasini tozalab yuborasiz. Cache ma'lumotlar tozalanadi. Fonddagi ilovalar barchasi o'chirib tashlanadi va internet sifatingiz normal holatda bo'lishiga ishonch hosil qilishingiz zarur bo'ladi. Demak, endi biz KYC qilish uchun o'tamiz. Biz bu bo'limga o'tamizda, profil bo'limiga o'tamiz. Profil bo'limiga boshqa Facebook, email va telefon raqamimizni tasdiqlaymiz. Xuddi shu yerda esa biz shaxsimizni ham tasdiqlashimiz kerak bo'ladi. Bu juda ham oddiy. Endi biz P browserni mana bu yerdan orqali to'g'ridan to'g'ri ro'yxatdan o'tishimiz mumkin. Agar hamyon ochmagan bo'lsangiz, hamyon to'g'ridan to'g'ri ochishni oldingi videoda biz batafsil tushuntirib berganmiz. Mainnet tarmog'iga o'tamiz, buni ko'rishingiz mumkin bu yerda. Mainnet tarmog'i mana shu barcha ma'lumotlar, mainnet check. Mainnet holatini tekshirishingiz kerak, mana shu barcha holatlarni qilishingiz kerak va mana 8-inchi holat sizda ishga tushgan bo'lishi kerak, ya'ni asosiy tarmoqda sizning tokenlaringiz o'tishni boshlagan bo'ladi. Bu yerda barcha ma'lumotlar ko'rsatilgan, hamyon ochishlar barchasi oldingi videoda biz bafurja tushuntirib berib o'tgan edik. Demak, biz keyingi bo'limga o'tamiz. Referral sistemamiz, referral sistemi barcha do'stlaringiz taklif qilganingiz uchun sizga ma'lum bir miqdorda tangalarni taklif etadi. Bu yerda invite degan tugman bosish orqali do'stlaringiz taklif etasiz va ular siz bilan birga tangalarni qazib oladi. Bir kunda 1 P ishlab olishingiz mumkin bo'ladi. Demak, biz P browserga o'tamiz. Yuklab bo'lgan barcha P browser bo'lsin. Xuddi mana shunday holatda P browserimizga o'tamiz. Xo'sh, mana bu bizning P browserimiz, bu wallet, bu esa KYCP. Walletga o'tamizda hamyonimizni bu yerga ulaymiz do'stlar. Biz P da asosan 24 ta hamyon so'zlarini olganmiz, ya'ni 24 ta maxfiy so'zni olib qo'yganmiz. Bu so'zlar orqali biz mana bu yerga kiritamiz va ulnos, mana bu birinchisini bosamiz. Mana bu yerni. Mana bosib o'tirmayman, chunki men allaqachon kiritganman va mana bu atpechatkam bo'lsa, men hisobimga kirib ketaman. Bu menga o'zi zarur emas. Biz identifikatsiya qilishimiz kerak edi. Xuddi mana shu yerga kiramiz endi. Mana barchasi tasdiqlangan, sizga o'zi bir boshdan mafurja tushuntirib beraman. Do'stlar, kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Bu siz uchun kerakli video va bunga do'stlaringiz ham taklif qilishni unutmanglar. Xuddi mana shu yerga kirgan paytingizda ko'pchiligingizda bu yerda quyidagicha ma'lumot aytadi. Slot to'lgan va joy yo'q deb ma'lumot berib o'tiradi va sizga joy bo'shagan paytda sizga ma'lumotlarni yuboramiz deb aytadi. Bu qayerda chiqadi? Siz har ertalab yoki boshqa paytda mana bu yerda start tugmasi bosgan paytingizda mana shu yerda mainless uchun chest deydi. Ya'ni identifikatsiya uchun ma'lumotlaringizni yuboring degan yozuvlar paydo bo'ladi. O'sha paytda siz identifikatsiya qila olasiz. Xo'sh, mana men aytgan narsa xuddi mana shunaqa narsa sizga chiqadi. Ya'ni bu uchun 15 minut sizning vaqtingiz bo'ladi. P browser orqali siz identifikatsiya qilishingiz uchun. Xo'sh, mana bu shu tugman bosamizda P avtomatik tarzda browserimizga kiradi. Keyinchalik esa biz mana bu boyagi joy ko'rsatdim, P ga KYC kiramiz. Bu yerda esa mamlakatni tanlaymiz. Bu yerda mana bu yerda bosgan paytimizda siz O'zbekiston mamlakat fuqarosi bo'lsangiz O'zbekistonni tanlaysiz va bu yerda haydovchilik guvohnomangiz va pasportingizni bittasini tanlaysiz. Bu yerda galochka qo'yamiz uchalasiga ham. Bular hammasiga shartlarga roziligimizni bildiramiz va mana bu tugmani bosamiz. Ya'ni biz barcha shartlarni qabul qilib oldik. Xo'sh,
Endi bizga mana bu shuna menyu chiqadi. Buni next deb, next deb bosib ketaveramiz barchasi. Keyin bizga xuddi mana shuna menyu chiqadi. Endi biz shaxsimiz tasdiqlovchi hujjatimizni bu yerda ko'rsatishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni pasport ma'lumotimizni ko'rsatishimiz kerak. Xuddi mana shuna holatda tinmoq bo'lish kerak va hech qanday yo'roqlik bo'lmasligi kerak. Mana bular qabul qilinmaydi. Demak, keyingi bo'limga o'tamiz. Endi biz pasport ma'lumotimizni yuklashimiz uchun kameraga ruxsat berishimiz kerak bo'ladi. Mana bu tuman bo'lish orqali biz kameramizga ruxsat beramiz. Faylni yuklab olish imkoniyati yo'q. Demak, keyingi bo'limimiz mana bu at front foto, ya'ni kamera orqali suratga olish uchun imkoniyat yaratib beradi bizga. Mana biz xohlasak faylni yuklashimiz mumkin yoki kamera orqali yuklashimiz mumkin. Hozirda asosan kamera orqali to'g'ridan to'g'ri yuklash yo'lga qo'yilgan. Ya'ni yuklab olish imkoniyati mavjud emas. Xuddi shu narsani amalga oshiradi. Siz barcha ma'lumotlaringizni qilib bo'lganingizdan so'ng mana shu tugmani yuborasiz. Ya'ni siz ma'lumotlaringiz qayta ishlashga tayyorlanadi. Undan so'ng bizga mana shunday menyu kelib chiqadi. Bu menyuda siz shaxsiy ma'lumotlaringiz barchasini qo'lda to'ldirishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni birinchi qatorga siz ismingizni yozasiz, ikkinchi qatorga esa otangiz ismi xohlasangiz majburiy emas bu. Qo'yish. Endi esa familiyangizni kiritasiz, bu yerda esa jinsingizni mana bu yerda tanlaysiz. Ayol kishi yoki erkak kishi. Bu yerda tug'ilgan kuningizni tanlaysiz. Xo'sh, agar sizning ma'lumotlaringizga ID karta yoki pasport bo'lsa, mana bu yerda ma'lumotlaringizni faqat seriyasini kiritishingiz kerak bo'ladi. Mana bu yerda pasportning amal qilish muddati kiritiladi yoki amal qilish muddati cheksiz deb belgilanishingiz mumkin bo'ladi. Buning farqi yo'q. Lekin bu muddatni kiritishni maqsad bergan bo'lar edi. Xo'sh, ana endi My ID card deyapti, qaysi mamlakat fuqarosi siz deyapti. Mana bu yerda esa mamlakat rezidentligini tanlashingiz kerak bo'ladi. Bizda esa bu O'zbekiston fuqarosimiz. Xo'sh, ana endi biz ma'lumotlarni to'ldirib bo'ldik. Mana bu yerda keyingi qism adreslini biz mamlakatimizdan tanlaganimizdan so'ng viloyatimizni tanlaymiz. Viloyatimizni tanlaganimizdan so'ng esa biz mana bu yerda tumanimizni tanlaymiz. Tumanimizni tanlaganimizdan so'ng bu yerdan yana qaytib o'sha viloyatimizni kiritamiz. Xo'sh, bu yerda tumanimiz va yashash ko'chamizni ma'lumotlarini kiritamiz nomerigacha. Keyin esa post kodi va zip kod bor barchamizga pochta kodi, ya'ni barcha viloyatlar, tumanlarda har xil bu. O'zingiz pochta indeksingizni qidirib olishingiz mumkin. Odatda buni to'g'ri maslahat bergan bo'lardi. Buni pochta uz sayti orqali ham bemalol ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Xo'sh, barcha ma'lumotlarni yuklab bo'lganingizdan so'ng next degan tugmani bosish orqali siz keyingi bo'limga o'tasiz. Mana next bo'limi bor. Bu sizning keyingi ma'lumotlardagi ma'lumotlaringizni yuborishingizni ta'minlaydi. Endilikda biz keyingi bo'limda yuzimizni skaner qilishimiz kerak bo'ladi, ya'ni video olamiz. Bu quyidagicha amalga oshiriladi. Ma'lumotlaringizni yuklab bo'lganingizdan so'ng bu yerga ko'rsatgan narsa hamsi qo'lga kiritiladi. Endi esa kamera sizning yuzingizni skaner qilishi kerak bo'ladi. Xuddi mana shunday yerda siz og'zingizni oching, ko'zingizni oching va boshqa harakatlarni qilish orqali siz 4 ta shartni bajarishingiz kerak bo'ladi. Mana 1 ta, 2 ta, 3 ta, 4 ta. Mana shular 4 talasi ham yashil yongandan so'ng siz ma'lumotlaringizni yuborish uchun tayyor bo'ladi va avtomatik tarzda yuboriladi. Xuddi shu yerda siz hammasini to'g'ri bajarishingiz kerak bo'ladi. Ma'lumotlarni yuborganingizdan so'ng xuddi mana shunday menyu chiqadi, ya'ni ma'lumotlaringiz yana qayta ishlanish boshlanadi. Ikkala holatni ham yuborib bo'lganingizdan so'ng sizning ma'lumotlaringiz xuddi mana shunday holatda chiqadi, ya'ni ma'lumotlaringiz yuborildi, kutish holatiga o'tadi. E'tibor bering, bu yerda ma'lumotlarni tekshirish uchun uzoqroq vaqt ketishi mumkin, 2-3 kundan yoki boshqa bir haftadan cho'zilib ketishi mumkin, chunki bu juda ham uzoq vaqt taklif etadi va bundan tashqari men o'zim shaxsan ham KYC validatoriman, ya'ni KYC'dan tasdiqlovchi shaxs hisoblanaman, ya'ni siz yuborgan va boshqalar yuborgan video ma'lumotlar va materiallarni haqiqiy yoki soxtaligini tekshirib, buni o'z vaqtida ham tushuncha berib o'taman. Xo'sh, bu yerda barcha ma'lumotlaringizni tekshirish maqsad bergan bo'lar edim. Ya'ni bironta ma'lumotlaringizga xatolik kiritmaganmisiz, hammasini ko'rib chiqishingizni maqsad bergan bo'lar. Mana qalamcha sizga tekshirish uchun yordam beradi. Xo'sh, keyinchalik esa mana shunday menyu chiqadi, kompleks deydi, ma'lumotlaringiz yuborildi va ma'lumotlaringiz tasdiqlanishi tayyor degan holatda menyu. Odatda 1 kundan 2-3 kun ichida sizning ma'lumotlaringiz xuddi mana shuna applikatsiya, ya'ni KYC tasdiqlangan holatda chiqadi va sizning identifikatsiya ma'lumotlaringiz barchasi tayyor holatda bo'ladi. Xuddi mana shu yerda keyin esa profil bo'limingizga kirib o'tirsangiz, agar mana shunday identifikatsiyangiz tasdiqlangan holatda turasiz. Hech qanday muammoli joyi yo'q, shunchaki mana bu yerda chiqqan paytdagi siz 15 minutlik vaqt ichida esa tasdiqlashingiz kerak bo'ladi. Bu uchun esa siz P browserga kirib turishingiz kerak. Siz har kun deyarli ancha P browserga kirib tursangiz agar sizga imkoniyat ko'proq ochiladi, ya'ni chunki sizga push bildirish nomi va identifikatsiya qilish uchun joy bo'lgan paytda sizga tezroq ma'lumotlarni yuborishni talab qiladi. Shuni yuborsangiz agar har kun sizga imkoniyat boricha tezroq identifikatsiya ma'lumotlari yuboriladi.
Ana endi men KYC validator hisoblanaman. Juda ko'p 11 tadan 12 tadan gacha KYC ma'lumotlarni tekshirib yuborganman ularga. Ya'ni sizning shaxsiy suratlaringiz boshqalarga menga yuboradi, lekin men ularni yuklab olish yoki boshqa qilish imkoniyati menda mavjud emas. Buni ko'rishingiz mumkin. Start validator. Validating, ya'ni ma'lumotlarni tekshiruvchi shaxs hisoblanib 92% to'r topganman. Ya'ni 12 ta zadaniya berilgan, ulardan faqat bittasi xato belgilaganman. Ya'ni men tekshirgan identifikatsiya ma'lumotlarini ham yana qaytib boshqa birov tekshiradi. Let's go degan tugma bosish orqali mana ko'rishingiz mumkin. Men hozir menga vazifa topshiriladi. Ya'ni bu yerda agar bironta kishi KYC ma'lumotlarini yuborgan bo'lsa, bo'sh bo'lsa, ya'ni ko'pchilik bo'lsa, menga yuboradi, men ularni ko'raman, videolarni ko'raman, pasport ma'lumotlarini ko'raman, to'g'ri yoki xatoligini yuzini taqqoslaymanda, bu to'g'ri yoki xatoligini belgilab ularga taqdim etaman. Agar ular to'g'ri bo'lsa, KYC ma'lumotlar tasdiqlandi, xato bo'lsa, xato deb belgilayman. Xuddi mana shunday. Mana qidirish boshlandi. Xullas, bu yerda barcha shu KYC qilish orqali imkoniyati bor. Bu vazifani bajarganim uchun ham menga bonuslar taqdim etiladi, ya'ni validatorlik vazifasi uchun ham menga P tokenlar taqdim etiladi, do'stlar. Sizlar ham qatnashishingiz mumkin, agar sizga validatorlik imkoniyati berilgan bo'lsa agar. Endi valid funksiyasini ko'rib chiqamiz, asosiy tangalarimiz qayerga kelib tushishini. Kiramiz. Siz bir 24 tali sözünüzü kirtasiz. İloji bo'lsa 24 tali maxfiy sözünüzü hiç kimga bering. Bu sizning hamyoningizga kirish imkoniyatini taqdim etadi. Bu yerda esa sizning hamyoningizdagi P tangalar hisoblanadi. Magnetik tarmoqdan asosiy tarmoq o'tgandan so'ng, ya'ni test tarmoqdan magnetik o'tadi, mana shu tarmoqqa bo'ladi. Bu sizning budget P'laringiz mana shu yerda to'planadi. Bu yerdan siz sotishingiz yoki boshqa migratsiya tangalari qilishingiz mumkin bo'ladi. Mana bu yerda P test tangalari ham bor. Ko'rishingiz mumkin, barchaga 100 ta tanga berib chiqadi. Xullas do'stlar, bu juda ham oddiy keysa qilish, faqat imkoniyat bo'yicha bajarish kerak. Ko'rishingiz mumkin, bizning bu Telegram kanalimiz, inkoqada Telegram kanalimizga ham obuna qo'yishni unutmanglar do'stlar. Undan tashqari boshqa har xil loyihalarni ham biz tezkor ravishda bu yerga berib boramiz. Bu siz uchun ham, biz uchun ham daromadli manbalardan biri hisoblanadi. O'zbek tangalari bizga yana to'ladi. Shuni ham aytib o'tmoqchiman, 468 ming O'zbekistonga ishlab oldik biz. Ush do'stlar, biz P tangalarni sotib olishni boshladik. Mana ko'rishingiz mumkin, har birta P ni biz 0.2 sentdan sotib olmoqdamiz. 0.2 sentdan sotib olmoqdamiz. Agar sizda sotilayotgan P tangalar bo'lsa, magnet tarmoqdagi barchasini sotib olishingiz mumkin. Mana biz tangalarni sotganmiz, sotganlarga pulini to'lab bermoqdamiz va bundan tashqari bundan tepada ham to'lab berganlarimiz bor. Agar siz sotish xohlasangiz, bizga Telegramdan yozing, biz sizni tangalarni sotib olamiz va pulingizni o'z vaqtida to'lab berishga harakat qilamiz. Biz Bondex loyihasidan taklif etaman. Siz uchun juda ham katta loyihalardan biri hisoblanadi. Binance bilan to'g'ridan-to'g'ri hamkorlikka ega. Bundan tashqari ushbu loyiha ham KYC funksiyasi bor. KYC bajargan paytingizda, ya'ni bu vaqt adli videomiz bor, ko'rishingiz mumkin. O'zingizda mana bu KYC bajargan paytingizda 0.02 kuniga ishlasak, 0.10 sent Bondexdan ishlaydi soatiga. Bir tomondan bu ham juda ham yaxshi manbalardan biri hisoblanadi. Bundan tashqari Omega Network ham tavsiya etgan bo'lardik. Loyihaning kuchli loyihalaridan biri, ya'ni Elon Musk tomonidan ushbu loyihaga retweet qilib javob qaytarilgan. Ya'ni buning orqasida katta bir shaxslar turgani bildiradi. Juda ham oddiy, har 24 soatda start tugman bosish orqali biz tangalarni ishlab olishimiz mumkin bo'ladi. Bu bizga hech qanday zarar keltirmaydi, shuncha istan degan tugma bo'lsin, tangalarni yig'ib boraversak, bir kun bizning cho'ntagimizga yaxshi daromad keltirishi mumkin do'stlar. Xo'sh, shunday qilib bugungi videomiz shu haqda edi. Agar sizga ma'lum bo'lgan bo'lsa va KYC qilishda ya'ni biror muammo kelayotgan bo'lsa, kommentariyaga izohlaringizni qoldiring, qo'limizdan kelgancha yordam berishga harakat qilamiz. Kanalga like bosishni unutmanglar, do'stlaringizga taklif qilishni unutmanglar. Telegram kanalimizda sizlar bilan albatta ko'rishamiz. Xayr, salomat bo'ling.